Turfa olam dünya acayibotları doğrusu da olduğun gibi video roliklere de bir kança kızıkarlı malumatlar katarı da faktlarını ham kilitirip ötkendi. Bu seferki video roligimiz dünyadaki en külgülü faktlar sarlavkası bilen sizge takdim kılınadı. Yeryüzdeki en zaharlı çayanını alkagol mahsulatı ya hususen vino yoki arakka toygunça salıp koysangiz u mast bolup uzini yokatıp koyarken shuningdek, buzini o'zi chaqib zaharlab o'ldirarkan. Amerika Qo'shma Shtatlarida McDonald's restoranlari shu darajada ko'p va yaxshi rivojlanganki, mazkur kompaniyaga tegishli bo'lgan restoranlarda Amerika Qo'shma Shtatlarining har 10 tasidan 2 tasi hayoti davomida qandaydir davrda ishlagan bo'lib chiqadi. Yer yuzida shu kungacha yomg'ir yog'magan shahar borligiga ishonasizmi? Unda sizga ajoyib bir yangilik aytamiz. Chilida Atakama nomli cho'l bo'lib, ushbu cho'lda Kalama deb ataluvchi shahar bor. Bu shahar aholisi shu kungacha yomg'ir nimaligini faqat kinolarda ko'rgan. U yerda bugungi kungacha yomg'ir yog'gan emas. Svetoforlar ham hayotimizda qandaydir muhim ahamiyatga ega bo'lganini bilarsiz. Masalan, kimnidir halokatdan saqlab qolgan bo'lsa, kimnidir o'z vaqtida nimagadir ulgurishiga sabab bo'lgan. Endi eng qizig'ini aytamiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, har bir odam o'z umrini 6 oyini svetoforning qizil chirog'ini kutish bilan o'tkazar ekan. Gamburgerlar hozirda hamma uchun sevimli oziq-ovqat mahsuloti desak yanglishmaymiz. Bu to'g'ri, ammo shu mahsulot bilan bog'liq bir faktni bilmasligingiz aniq. Agar gamburgerning og'irligi avtomobil og'irligi bilan teng bo'lsa, bilib qo'ying, uning bahosi avtomobildan ancha qimmat turadi. Hasharotlar ichida eng mehnatkashi bu chumolilar hisoblanadi. Mazkur tinim bilmas hasharotlar soni yer sayyorasidagi insonlar sonidan 10 marta ko'p ekan. Olimlar xorozni parvoz qilishini rekord vaqtini aniqlashgan. Xorozning eng ko'p uchgan vaqti bu 13 sekundni tashkil etadi. Aniqrog'i xoroz uzog'i bilan 13 sekund ucha oladi xolos. Qirolicha Yelizaveta 1 o'zini eng pokiza ayol deb hisoblagan. U bir kuni agar men kir bo'lmasam ham, har 3 oyda bir marta yuvinaman deb bexosdan ommaga murojaat etib qo'ygan. Aytishlarga qaraganda mushuk diniy kitob hisoblangan Bibliyada nomi tilga olinmagan yagona uy hayvoni ekan. Bilasizmi, dunyoda birinchi qon quyish 1667-yilda shifokor Jean-Baptiste Denis tomonidan amalga oshirilgan bo'lib, u bemori bo'lgan yosh yigitchaga 250 ml qo'zichoqni qonini quygan. Bemorning ahvoli yomonlashish o'rniga ijobiy tomonga o'zgarib, tuzalib ketgan. Pul haqida har kim har xil ma'lumotga ega. Aniq faktni esa sizga turfa olam aytadi. Dunyodagi pullar qog'ozi ayni damda qog'ozdan emas, bilib qo'ying, paxtadan olinadi. Bu ma'lumot hammasidan ham kulguli bo'lsa kerak. Biz iste'mol qiladigan ketchup 1830-yilda davolash vositasi sifatida ommaga sotilgan. Pashsha yoki hasharotlar sizni talamasligi uchun tabiat qo'yniga ketganda sepa degan o'zidan maxsus hid tarqatuvchi suyuqlik aslida nima uchun sepilishini bilasizmi? Yo'q, o'sha sprey hasharotlarni sizni topa oladigan tanasidagi qidiruv sensorini aldash xususiyatiga ega ekan. Ular spreydan keyin sizni qayerdaligingizni topa olmaydi. Perinatal markazi haqida ko'p narsa bilmassiz balkim. Unda aytamiz, mazkur markaz tug'ruqxona hisoblanib, hujjatda u shunday yoziladi. Perinatal markazi har kuni dunyodagi tug'ruqxonalarda umumiy hisob bilan 12 ta chaqaloq boshqa ota-onaga berib yuborilar ekan. Bu esa farzandlarning almashib ketishi deb aytilar ekan. Tokioda kinoteatrlarga kiradigan chipta narxi Meksika poytaxti Mexikodagi kinoteatr chiptasidan 26 marta qimmat turarkan.